بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للايمان والاسلام muhammadhisalotu vassalam ammabad assalomu alaykum hurmatli ahli mo'min musulmonlar alloh taolo barchalarimizni olib borayotgan xayrli ishlarimizda o'zi madadkor bo'lsin ahli mo'min musulmonlarga dasturul amal bo'lgan qur'oni karim va sarvari koinot payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni har bir aytgan so'zlari qilgan ishlari ibrat va namunadir kimki mana shu ikkalasini mustahkam ushlasa ya'ni qur'on va hadisni mustahkam ushlasa albatta o'sha insonlar to'g'ri yo'lda sobit qadam bo'ladilar zero hadisda payg'ambar alayhissalom sallallohu alayhi vasallam o'zini oxirgi so'zlaridan biri aytganlarki men sizlarga ikkita narsani tashlab ketyapman agar mana shu ikkalasini mahkam ushlasanglar to qiyomat kunigacha adashmaysizlar bu allohni kalomi qur'on va meni sunnatim deb aytganlar endi mo'min musulmonlar mana shu qur'oni karim oyatlariga kelib chiqib allohni ko'rsatmalariga amal qilish albatta u zotni muhabbatiga sazovor bo'ladi qolaversa mana shu holi hayotda ham olib borayotgan har bir ishlarida yaratgan robbimizni o'zi madadkor bo'ladi bugungi kunda mo'min musulmonlar orasida bo'ladigan salbiy illatlardan biri insonlar bir birlariga havas emas balki hasad tariqasida qaraydigan insonlar ham bor zero dinimizda boshqa insonlarga hasad qilishlik qat'iyan qoralanadi bu narsalardan har bir mo'min odam o'zini ehtiyot qilishligi shartdir hayotni mayda chuyda ishlarida ham katta katta ishlarda ham mana shunday bir birlariga hasad tariqasida qiladigan insonlarni uchratib qolamiz alloh taolo bir bandaga fazl bersa ne'mat bersa yo martaba obro' bersa unga hasad qilgan bilan hech narsa bo'lmaydi balki hasad qiluvchi insonni o'zi yaratgan robbil izza tomonidan u bandani o'ziga gunohkor bo'lib qoladi zero hasaddan qaytarilgan oyat va hadislar borki alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi niso surasida asta'ydu yoki deydi odamlarga o'z fazlidan bergan narsalarga hasad qiladilarmi deb turib alloh taolo bayon qiladi chunki u fazlni alloh taolo bandalariga berdi demak har bir mo'min odam hasad qilishlikdan oldin mana shu hasad insonni o'zida katta bir ziyon ekanligini va o'zini amallari habata bo'lish qolishligi qilayotgan amallari ertaga manfaat bo'lmay qolishligini to'g'ri bir tushunib anglab yetishligi lozimdir abu hurayra roziyallohu anhudan keltirilgan hadisda nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki nabiy sollallohu alayhi vasallam imom abu dovud rivoyati bilan keltirilgan hadisda hasaddan saqlaninglar zero hasad olov o'tinni qanday yegan bo'lsa mo'minni mana shunday hasanotlarni yaxshi amallarni shunday yo'q qiladi deydi qarang inson boshqa bir insonga berilgan ollohning fazli bo'lsin moli dunyosi bo'lsin obro' e'tibori bo'lsin shu narsaga hasad qilib inson mana shu narsani chin uh, dildan istaydigan bo'lsa demak o'sha insonni amallari habata bo'lar ekan hasad so'zini o'zini lug'atdagi ma'nosi archish shilish degan ma'noni anglatadi bu archish deganda de insonni mana shunday qalbini mana shunday archib qalbini shilib turishligi ya'ni doim o'sha insonni jismi biror bir joyi shilinsa archilib qoladigan bo'lsa qanday achishadi qanday insonga azob bersa hasad ham insonni o'zini egasini mana shunday bir achishtirib shilib e, nima qilar ekan o'sha insonga azob berib borar ekan shar'iy istilohda esa hasad birovga yetgan ne'matga deydi unga havas bilan qarash emas balki mana shu narsa menda bo'lganda men ham xuddi mana shu insonga o'xshab yaxshiliklarda xayrli ishlarda bardavom bo'lar edim bir odamga molu dunyo bergan bo'lsa yoki bo'lmasa bir odamga ilm ato qilingan bo'lsa agarki men menga ham mana shunday bir ilmim bo'lganda shu ilmim bilan odamlarga ko'p bir foydalarim foydam tegar edi degan mana shu niyat bo'lsa bu havas bo'ladi balki o'sha insondan deydi molu dunyoni yo'q bo'lib ketib o'zida bo'lishligini istashlik o'sha odamdan yo'q bo'lib ketishligini istashlik bu narsa insonga hasad bo'lar ekan shuning uchun hamki hasad qilishlikdan dinimiz qattiq qaytaradi keyingi bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki la nasu bi ma lam yatahasadu ya'ni tabroniy rivoyati bilan keltirilayotgan hadisda agarki odamlar bir birlariga hasad qilmasalar yaxshilikda bardavom bo'ladilar deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar shuning uchun ahli mo'min musulmonlarga mana shu hasaddan keladigan bir qancha zararli narsalar borki hasadning zararlari birinchisi deydi alloh taoloning g'azabiga sabab bo'ladi ikkinchisi hasadgo'yni qalbi hasratga doim to'lib boradi yashayotganda doim alam bilan yashaydi va keyingisi hasad o'z egasini doimo martabasini pasaytirib boradi hasadchi insonlarni alloh taolo ham maloikalar ham demak odamlar ham yomon ko'radi hasad qilishlik bilan inson o'zining qo'lidagi ne'matini zavoliga sabab bo'ladi hasad katta yomonliklarning manbaidir hasad axloqsizlikning katta bir alomatidir har bir mo'min musulmon odam mana bunday narsadan ehtiyot bo'lishligi lozimdir anas ibn molikdan keltirilgan bir uzun bir hadis borki ushbu hadisni aytadigan bo'lsak bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'p sahobalar bilan o'tirganda aytdilarki hozir huzuringizga jannat ahlidan bo'lgan bir odam kirib keladi dedi shunda shu şu gapni aytganlarida ansorlardan bir kishi soqollarida mana shu suv tomgan holatda bir chap qo'llariga o'zini kovushlarini olib kelib mana shu majlisga kirib keldi va bir chekkada o'tirdi ertasi kuni yana xuddi mana shu savolni aytdilar shu e gapni aytdilar hozir huzuringizga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedi yana o'sha ansorlardan o'sha kishi yana chap qo'liga kovushni olib soqollaridan suv tomib kirib keldi uchinchi kun ham xuddi shu narsa davom etdi va keyin nabiy sallallohu alayhi vasallam o'rninlaridan turdi haligi odamga e, musulmonlardan abdulloh ibn amir o'sha inson bilan ergashib ortidan bordi oldiga bordida sizdan bir iltimosim bor otam bilan ozgina arazlashib qolganman hozir uyga bormasam degan niyatda edim sizni uyingizga bir uch to'rt kun tursam bo'ladimi dedim ho'p dedi haligi odam uyiga olib ketdi keyin davom ettirib aytadilarki abdulloh o'sha kecha o'sha odamni uyida borib tunadi haligi odam shu namozini o'qib bo'lganda indamasdan yotib to'shagida uxladi endi o'yladida payg'ambar alayhissalom jannat ahlini berilganda uch kun ham o'sha odam kelganda bu odam kechasi uxlamasdan ibodat qilib chiqsa kerak degan o'y bo'ldi unday emas ekanda haligi odam uxladi ertalab yana namozlarini o'qidi yana ko'chaga chiqib ketdi ertasi kuni yana poyladi kechasi iki, ikkinchi kuni ham xuddi kel ishdan keldi horib charchab keldi uxlab qoldi uchinchi kuni ham xuddi mana shu holat bo'ldi shunda haligi odamga aytdiki endi menga ruxsat men qaytaman dedi sizga bir narsani aytayin men o'zi otam bilan arazlashmagan edim payg'ambar alayhissalomni huzurlarida turganimda uch kun menga hozir jannat ahlidan bo'lgan bir kishi keladi degan xabarni aytdilar va shunda uch kun ham siz kirib keldingiz men shunda o'yladim va sizni kechalari qanday amallaringiz bor ekan degan o'y bilan sizga ergashib kelib kuzatdim sizni hech bir ortiqcha amalingizni ko'rmadim qanday amalingiz bor yana deganda mana o'zingiz ko'rgan mana shu amallar undan ortiq boshqa amallarim yo'q dedi ketayotganda aytgan ekan men birorta bir musulmonga nisbatan yomonlik yetishligini xohlamayman biror bir musulmonga qalbimda hasad degan narsa yo'q mana shu narsa siz ko'rgan narsa dedi alloh taolo biror bir insonga molu dunyo yoki fazil ato qilgan bo'lsa unga hasad qilmayman dedi shunda abdulloh ibn amir aytgan ekanlarki ha seni mana shu maqomga martabaga yetkazgan narsa mana shu ya'ni hasaddan saqlanganliging deb aytgan ekan shuning uchun mo'min musulmonlarga aytamizki muhtaram azizlar alloh va uning rasulini roziligini topay desa bu ummatni yaxshi ko'rsin bu musulmonlarga qo'ldan kelgancha yaxshilik qilsin agarki boshqa bir insonlarga alloh taolo tomonidan fazl martaba ne'mat ato qilingan bo'lsa unga hech qachon hasad qilmasin chunki hasad insonni o'zini g'amda anduhda yashashlikka olib boradi hasadni davosi bormi deganda albatta hasadni ham qalbning eng og'ir bir kasalliklaridan ekan hasadni davosi eng avvalo ilm bilan amal bilan zikr bilan ahli mo'min musulmonlarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishlik bilan mana shu hasadni davolab borishligimiz kerak alloh taolo barchalarimizni bilib bilmasdan qilgan xato kamchiliklarimizni o'zi ovf qilsin mo'min musulmonlar hasaddan saqlanib alloh va uning rasulining e, sunnatlarini ushlab Allohning roziligiga erishadigan oliy maqomlarda bo'lishligini alloh o'zi nasib aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.